ishlatmagan odam bilmaydi deyapsiz, to'g'rimi? Nimasida farq bor aka buni? Boshqa joydan topolmadingiz? Mana masalan biz ruchnoy shkaturka qilamiz, oddiy katta tog'orasi bor, 90 litrlik, 80 litrlik. Mana Rossiyadan yaqinda kelgan bo'lsam, mana instrument hammasini olib keldim. Bozorga tushdim. Mana o'zimiz O'rizor bozoriga, Dumbrov bozoriga tushdim. Rosa qidirdim. Hammasiniki hamda Xitoyniki bor, ikkitalik. Samarez qotiriladi. Rastvor tayyorlaganda mana bir rastvor mana rastvor turgan bo'lsa, rastvorni pastga qarab itaradi. Tagiga, chelayni o'sha tayyorlanadigan ob'yomimiz tagiga itaradi. O'shani hisobiga bu mikser tepaga ko'taradi. U 70 kilo, 80 kilo odam bo'lgan taqdirda ham umuman rastvor tayyorlanmaydi. Yana bilmadim qaysi ustida qanaqa ishlatadi. Imini rastvor tayyorlayotganda loyi tegidan tepaga olib chiqish kerak. Rastvor tayyorlanayotganda pastdan olib chiqib aralashtirish kerak. Imini mana shu narsani men qidirib topolmagan uchun mana shu yerga keldim. Topib turib hozir xursand bo'ldim, bor ekan. Bo'lmasa aka shunaqa narsadan olib keling, abrazis olib kelib beraman sizga, yaxshi foyda qoladi degan maqsadda ham aytdim, lekin bozordan topolmadim men. Ikkinchi kun bugun. Spesialniy o'zim uyda borligi uchun, o'zim vodiydanman. Uyda turganligi uchun shoferga kalit bilan, uyimni kaliti bilan pul berdim, dastavka hisobida olib kelib bering degan joyim edi. Hozir bu yerda topib turib, bo'ldi, aka, faqat mashinadan soting degan maqsadda shu ozgina informatsiya bo'lsin deb aytib qo'yapmiz xolos. Shunaqa nasatkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, biz o'zimiz ham bilmas ekanmiz jam unaqa kerakli narsaligini. Akam hozir aytib qoldilar. Ko'pchilik masalan rastvor tayyorlaydi. Mana ko'pincha kafelchilar o'zimizni kafel ish qiladigan odamlar tayyorlaydi. Ko'pchiligini ko'rdim. Endi men o'zim ko'rganimni aytaman, yana kimdir tegib ketmasa hech kimga. Ular perforatorni tayyorlashar ekan. To'g'ri, iloji boricha spetsialniy o'zini mikser, loy tayyorlaydigan mikser bilan tayyorlasa, perforator ham uzoqroqga yetadi, uzoqroq xizmat qiladi. Spetsialniy shu mikser olib ishlatsa, mana shunaqa narsalarga e'tibor berib ishlatsa, o'zlariga instrumenti ham yaxshi bo'ladi, ish sifati ham oshadi, shogirdlar ham hech qachon qiynalmaydi. Xullas, perforator ishlatishmasa, mikser ishlatishdan demoqsizlar, to'g'rimi? Perforator ishlatishmasa, iloji boricha, mayli ketsa 300 ming, 400 ming, borona 1 milliongacha olish mumkin, lekin ish sifati yaxshi bo'ladi. O'zlariga foyda bo'ladi. Masalan, o'zim mana 7 yildan ko'p ishlayotgan bo'lsam, o'shani hisobini olib turib, mana hamma instrumentni oldim, bir chekkadan. Даже mana do'konni ham aylanib qanaqa instrumentlar bor ekan, qanaqa instrumentlar yo'q ekan degan hisobida. Rahmat. Aka, rahmat, sog' bo'lasiz. Endi bu ham noto'g'ri, pastga qarab haydaydi, to'g'rimi? Pastga qarab haydaydi. O'ng chapkasi almashib qo'ygan, mana o'ng chapi bor buni ham. Mana bu hozir biz uni o'zini holatini xato qilib ko'rsatdik. Mana o'ziniki, mana bunisi bunga tushish kerak mana. Rastvori endi pastdan tepaga olib chiqadi. Orasiga narsa tushsa, ya'ni bo'ltay bo'lib qoladi, kichkina ishlar. O'shalarni maydalab tashlaydi, buni effekti ko'proq. Rastvor tayyorlashga ko'proq ob'yom shunisi yaxshi. Endi rahmat. Narxi 1.677.000 ayxi. Yaxshimi shu? Zo'r.